deganda faqat Oliy Majlis deputatini tushunish kerak emas. Deputat deganda o'sha viloyat kengashining deputati bor, o'sha tumandan chiqqan yoki tuman kengashining o'zining deputatlari bor, har bir mahalla senatorlari, senatorlari bor. Yo'q, shunday paytda ular xalq bilan hokimiyat o'rtasida vositachi bo'lmasa, ertaga qanday qilib nomzodini ilgari surish mumkin? Gap nimada? Endi obyektiv sabablar deyildi, tan olish kerak. Deputatlarda hali ham gapiga quloq soladigan hokimlar juda ham kam. Ochiq hokimiyatlarda, hokimlarda vakolatli juda ham katta ekanligi deputatlar bilan teng bahs munozara olib borishga yo'l qo'ymaydi. Agarki 10 ta deputat qarshi bo'lsa, lekin bitta hokim bir narsani xohlaydigan bo'lsa, xohlaysizmi yo'q, hokimni aytgani bo'lib ketadi. Va eng yomon biz bitta psixologiyadan qutulib bo'lmayapti, ayniqsa hokimlarda shu narsa nazar tutilyaptiki, men shu yerdaman, men qonunman, men sudman, men prokurorman, men qilaman degan shunaqa menlik bor. Afsuski, bu ko'p to'qnash kelyapti bu narsa bilan. Ya'niki shu joyga kelganda qonunlar bormi, qarorlar bormi, boshqa hammasi to'xtab qolyapti. Agar shu odamga ma'qul kelsa shu ishni qilish, shaxsan o'zidan o'tib, u qiladi. Agar unga u natija olib kelsa, ya'ni unga rag'bat olib kelsa. Va eng salbiy holat shundan iborat bo'lyaptiki, mana shunaqa olib borilayotgan obodonlashtirish, qurilish va hokazo ishlarda ikkita maqsad turibdi. Demak, ular nazarida birinchisi odamlarga haqiqatda farovonlik yaratib berish maqsadimi? Bu birinchisi yoki nima bo'lishidan qat'iy nazar shu topshiriqni bajarib yaxshi ko'rinish, ya'ni ochko olishmi? Natijasini ko'rsatib berish. Yo'q, roziligini olib bo'lsa ham bo'ladi-ku. Yo'q, rozilik. Ana kelaylik, mana ko'rish. Ajratib olishda gap turibdi-da. Agar haqiqatda odamlar o'zini shu yerdagi yashovchi aholisini o'ylagan hokim bo'ladigan bo'lsa, u albatta qanaqa og'ir sharoit bo'lmasin, qanaqa unga og'ir topshiriq bo'lmasin, u albatta jamoatchilik bilan hisoblashadi, odamlar bilan maslahat qilib qiladi. Lekin yo'q, men natija ko'rsatishim kerak, nima bo'lsa ham qilishim kerak, u odamlar bilan nima ishim bor degan qarash bilan bo'ladigan bo'lsa, odamlarda ham bir tin kelmaydi shu. Buzish kerakmi? Buzish kerak, men natija qilib berishim kerak deb. O eskani sobiq Sovet ittifoqidan qolgan, men plan qilishim kerak, men planni bajarishim kerak degan qarashga o'xshagan qarash afsuski yo'q. Bitta xato qilgandan keyin ikkinchi xato ham o'zidan kelaveradi. Bittasini qilyapti, ikkinchisi kelyapti. Odamlar yana norozi bo'lib eshigini kelib taqillatib kelyapti, ularni eshitish yo'q. E turib orqadan yo'q. Bular umuman hech narsani tushunmaydi. Bular qayerdan bilardi? Masalan degandek, faqat o'zinikida yo'rg'ida ketish bo'ladi. Bir kinoda shunaqa joy bor, agar ko'pchiligimiz ko'rganmiz, o'g'lim ustingizdan bir ish qilib qo'ydik deb aytadi ota-onada bu bolalarga, agar bir o'tgan kunlarda o'tgan kunlarda shunaqa joyi bor, otaga nisbatan aytadi, unashtirib qo'ydik. Bir uyda ota-onasi bilan bolalar bilan uzoq yillar yashab turgan odam o'zi bexabarda, uni uy joyini taqdirini undan so'roqsiz, u bilan maslahatlashsiz hal qilib qo'yyaptida. Bu nima degani bu? Qani jamoatchilik fikri? Axir uni uy joyini anaqa olib qo'ymoqchisan yoki boshqa joyga ko'chirmoq. O'zi nima deydi? O'zini fikri nima? Yo'q, u ikkinchi darajali bo'lib qolyapti. Vaholanki prezidentimizni farmonida o'tgan yili qabul qilingan. U joyini qo'shish shunchaki bo'lmagan. Prezident buni uzoq o'ylab, og'ir bo'lsa ham shuni irodasini bildirdi. Baraka topkirlar, qaysi joy o'sha fuqaronikimi, tadbirkornikimi, kimnikidan bo'lishidan qat'iy nazar agar sinovga tushadigan bo'lsa, albatta u bilan ochiq muzokara olib bor dastlab. Va uni roziligidan keyingina shunga yo'l qo'y. Ya'ni hokimiyatni roziligi haqida.